Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Kayfiyatlar zo'rmi? Yine bugun o'zlarimizning O'g'zirot qishlog'ida Tayr akamning toza joyiga keldik. Bu yerda ustalar shifer atib yuribdi ekan, xormon aytib keldik. Tayr aka, qutlu bo'lsin. Rahmat, rahmat. Ha, boshlaverdingizmi? O'g'limdan bo'lsin. Ustalar ham kelib yana sotib bo'libdilar. Xudo xohlasa ertaga shiferni tortadi ekanlar. Va Tayr akamni yana bir marta tabriklaymiz. Tayr bo'lsin. Shu shiplar bitirib, jadvallarni ham kelib o'tirmoq nasib etsin. Birgalikda Ichida to'ylar berib o'tirib, birgalikda o'ynab ustalarni so'yib, tunuginada zabon mo'ri bermadingiz. Nechik ustalar yoqdimi? Ajoyib, ajoyib. Rahmat bularga. Ilohim topganlar to'ylarına buyurgay. O'ynab kelib shu hamisha to'ydan chiqmasin boshlari. Ay, rahmat. Ustalar ekan, chekka Ajoyib. bo'ldilar. Endi akşam Uchinchi kunmi? Aa, 3 kunda shu holatga keldik. Malades. Ichida to'ylar berib o'tirib, ko'rib turganlarni Tayr akamning toza joyi bu. Bu yerda desangizda Elafxonada. Hem mekan bilan qo'ng'ish oldilar shaharda. Qaq merkezindedan svetofordan o'tib chapga burilsangizlar toza joyga kelasizlar. O'rtoqlar, shifer bitibdi xudo xohlasa. Tayr aka bitibdi o'zi bang. Chatib bo'libdilar buni yana. Quyosh ham doim yine quyosh chiqib degan. Ustalar vaqtına. Bugun 15 dekabr. Bu yoqlar orqa yoqda noviysi bang. Xudo shukr. Joy bitibdi yana. Inom usta Qarmon. Assalomu alaykum. Voy. O'rtoqlar yana o'sha katta usta ekan, bosh usta Inomjon aka. Yana Qarmon Inom aka, sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat. So'rashing. Yani sağımız amamızlar üstlemey. Hang, chatib bo'libdi-ku xudo xolasa. Ama xudo xohlasa yana. Hang, shiferga tayyor, hang, xudo xolasa. Xudo xohlasa. Ertaga keladi dedilar shiferni. Tamam, akşam başladık. Hang, akşam başladınız mı? Açtığımız zaman erken kelar xudo xohlasa. Hang. O'rtoqlar yana shunday usta kerak bo'ladigan bo'lsa, bir maslahatdan hozir usta topish ham qiyin. Hamma o'rislar maydonda. Inom akama telefon uraverasizlar. Telefoningizni aytib bering. 99'dan Ha, 944 havang. 90 30. Alang 90 30 telefon urib, Hizmetdemiz. havang. Shifer etish kerak, panel etish kerak, gipsokarton etish kerak desangizlar, ishlaringizni xudo xohlasa zakoniyatib bajarib beradilar. Ha, xudo xohlasa xalq xizmatida. Ha, Inom aka, nechadan bo'lib turibdi buning nasi? Nima yuriydi bu endi? Shuni ayting ha? Şipirde kvadratga qaqamiz. Kvadrat qang? Kvadratga avam. Necha so'm kvadrati? Kvadratini 20 so'mdan qaqib turibmiz. 20 so'mdan. Avam, 20 mingdan. Ha. Ob'em kattaroq bo'lsa 1000 so'm, yarim so'm kelishaveramiz. Ha, uy egasi mana. Avam, bonuslari bor. Yaratchilik, kolxozchilikda kelishaveramiz. Ha, unday qiynamaysiz axir. Yo'q, qiynash yo'q. O'rtoqlarni eshitib tursizlar, qiynamaydilar, gelishib ishlab beraman deydilar. Sizlarning aytgan naqshli deysizlarmi, naqshsiz deysizlarmi, farqi yo'q. Ha, hammasini. Naning? Pol. Polni qavish necha so'm bo'lib turibdi? Pol, endi pol bir hisobini hali bir pol unchalik qaqmadik. Yo'q, qaqmasangiz ham o'zi Pol bir chiqqasa. 35 ming so'm atrofida yuribdi. Ulam kvadratini axir, hang? Avam, 30-35 atrofida. Panerning? Paneri 25 tekis qaqish. Naning? Gipsokardon bilan ikkisi bir ming uni yo'q, paner boshqa, gipsokardon boshqami? Endi baribir tekis panel bo'lsa ham fotolog farqi yo'q. Hozir endi zamonaviy gulli hovuzlar aytib qoqib yotibdilar har xil. Ular Tekis qaqish bo'lsa 25 ming so'm. Ha, Bu yog'i hovuzini qarab 50 minggacha ketaveradi. 50 minggacha ketaveradi, hang? 40-45 kelishaveradi u ham. Ena o'rtoqlar, uni ham kelishib qoqib beraman dedilar. Alloh ko'kini 10 Aa. barakatli qilsin. Unday cho'zib yuribmiz dedilar. Buyog'i buyog'i haftani ichida dedilar. O'sha ham necha kvadrat o'sha hozir bo'lgan o'sha joyingiz? Berimiz endi novoislari, deraklari bilan bir 500 kvadratga boradi. 500 kvadratga boradi, hang? 500 ga boradi. Katta joy bu. Yana bir nomeringizni ayting. Yana bir nomer 93 dan Aytavering. 741 78 11. Ana o'rtoqlar nomerlarni eshitdingizlar. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Inomjon desangizlar, qarshi ishlaringiz bitadi. Xudo xohlasa. Asa telefon uraverasizlar. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Ina. Shogirdlardan uchib bering. Qay, nerede u? Ha, ukanlar bittalar. Ha. U shogirdlardan olamiz hozir. Boshlayvering. Assalomu alaykum mahalladoshlar, yurtdoshlar. Mana bugun Tayr akamning xonadonida shifer qoqib turibmiz. Yoz yoz demay, qishni qish demay. Inshaalloh xudo xohlasa xizmatdamiz. От души shunday xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Tayir akaga kattakon rahmat ina. Xudo xohlasa Alloh o'zlari bilan chiroyli deb, ustini shifrlar bilan qilib beryapmiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Ay rahmat. Sovuq emasmi? Yo'q, hozircha quyosh chiqib turibdi. O'rtoqlar, yana Inomjon yana shogirdlarim deyapti. Yana shogirdlari 5 odam ekan bular. Yandan shogirdlar bor, u yoqda ishlab turibdi hozir. Hammasi ishlab turibdilar, ha? Ha, yana bir komandamiz. Ha. Ha, 2 brigadaman. Ha, u yoqda bir brigada. Ha, bir brigada to'da ishlab turibdi ekanlar yana. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar ina. Ayting siz ham nomeringizni. 99'dan 318 52 36 bemalol murojaat qilaverasizlar. Hang ana. Inshaalloh 3 kun, 2 kun Uzog'i inshaalloh. uzoq haftang. Ya hafta bormaydi. Bormayman haftaga. O'rtoqlar haftaga bormaydi ekan. Xudo xohlasa bu xom shunday o'tirsa qar. Ay, молодец, rahmat. Qo'llar dard ko'rmasin. Katta rahmat. Ilohim sog' salomat o'ynab kulib ishlab yurgaysizlar. Iloh, Topqonlarimiz bilan to'ylaringizda bo'lgay. Ilohim to'ylar berib o'tirgaysizlar. iloh. Men ham to'ylaringizda xizmat etib o'ynab kulib tabriklab borib Ilohim nasib etsin. Ay, rahmat. Toza xonadonlarda to'y bo'lsin, ishlarlar to'y aytib o'g'il qilib, qizlarni uylantirib, qiz chiqarib, o'g'il uylantirib o'tish nasib etsin. Ay, rahmat. To'la akalik ichida, Roziman, mingdan bir roziman. Молодец. to'la akalik ichida o'tirish hammaga nasib etsin. Отлично. Toyir aka, ustalar qism turmadimi? Yo'q, yo'q. Hang? Ajoyib, ajoyib. Yine Xudoga shukur. Akşam bu tegini bulut edilar. Quyosh chiqib ajoyib yoz bo'lib ketdi. O'zi sizning uyga kelganda hamma bulut bo'laversa, usta kelgan vaqtda quyosh chiqadi-ku. Ilohim, ilohim, ilohim. Shu hammani xonadonida shu to'ylar bo'lsin. Shu yaxshi yaxshi joylar solib, ajoyib shifrlar etib, Hang. hamma shu to'ylar berib o'tirg'aylar Xudoyim. Rahmat. Qisintirmadilarmi? Yo'q, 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 yo'q. Qisintiribmishlar. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, Xudoga shukur. Ha, hammasi hazil. Ustalardan da olimisiz? Avo, Zo'rmi? Ajoyib. Ajoyib ishlaymi ekanlar? Ajoyib yine Xudoga shukur. Salom deyman. Sog' salomat. O'rtoqlar ko'rdingizlar, yana Toyir akamning toza joyida shifrni ustalar boshlabdi. O'zi bugun 3 kuni ekan. Ustalarga rahmat. Toyir akam davolang. Agar shunday ustalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran tagida nomerlar bor. Bemalol telefon uraverasizlar. Inomjon desangizlar, hey deydi. Bir kun, 2 kunning ichida haylatib beradi. Yana Toyir akam shuni guvoh bo'lib turibdi. Toyir aka to'g'rimi? Avo, ajoyib yine. Ajoyib, çok ajoyib. Yana Toyir akam ko'rdi. Ajoyib yine Xudoga shukur rahmat. Ustalarim ham mingdan bir rahmat. Topqonlar ish to'ylarına berib, o'ynab kulib yurgaylar. Bular ham shunday joylar solg'aylar. Bolalarini, aqtiqlarini. Ha, aytganingiz kelsin. Katta katta mashinalar qadar usta bolalarim shu tili men shu tili-tilida. Maydon dog'lar ham o'ynab kulib kelsin. Maydonlar ham Xudoyim o'ynab kulib, to'lib toshib kelgaylar Xudoyim bolalarim hammangiz. Shunday shipratib, joy solib, mashinali o'tirsinlar. Xudoyim, Xudoyim. Esa shuning bilan videolarni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ustalar kerak bo'lsa, bemalol telefon uraverasizlar.